Aka, mana качеля larimiz ham ko'payib qolibdi. Xudo xohlasa, Qurbon hayitiga ham oz qoldi. Oz qoldi. Shunga bir скидка pitga qilaylik deb turgandim. 2 million 200 mingdan sotyapmiz. Qanaqa desak bo'ladi? O'zbekiston bo'yicha yetkazib berishlari yoki shunga o'xshagan narsalarmi? Chiroyliroq скидка qilsak ham ehson bo'ladi. 2 million 200 emas. Yana 100 ming o'tib beramiz. 2 million 100 mingdan O'zbekiston bo'ylab 2 доставка si million 100 mingdan O'zbekiston bo'yicha доставка si bor. Доставка si bor, albatta. Качеля larimizni mana oq, молочный, коричневый, xudo xohlasa, yangi цвет larimiz bor, серый, Mariya цвет lari bor. Magazinchilarni ham o'rta narxlarda olamiz. Magazin yostiqchalari orqada, orqasida bog'laydigan ipchalari bor. Mana bunday ikkala chekkasida bosh qo'yib yotadigan Shox bolishlari bor. Shox bolishlari bor. Mana. Og'irlik ko'tarishlari. Вес lang qancha, aka? 120 kilomi? 100 kilomi? Hozir shu yerda 220 kilo Вес yuk bor. Bor. Bemalol ko'taryapti. Hozir to'xtanglar, men o'zim ham chiqaman. Mana ikki kishilik качеля ga uch kishi sig'yapti. Bemalol. 90 190 kilo. Bemalol ko'taryapti. Qancha, necha kilo ko'taradi deganiga maqsad.